Bu müracaatimga sabab mening himoyam ostidagi yurtdoshlar huquq manfaatlarini himoya qilishni boshlagan ilk chog'imdanoq uning nisbatan e'lon qilingan ayblovlar asossiz ekanligi haqida o'z bayonotlarini keltirgan edim. 6 oktyabr 2020 yil unga nisbatan ehtiyot chorasi uy qamog'i ehtiyot chorasiga o'zgartirildi. Va hozirgi kunga qadar dastlabki tergov organi tomonidan himoyam ostidagi ishtiroki bilan birgalikda 6 marotaba yuzlashtirish harakatlari amalga oshirildi. Ammo asossiz ayblagan Chirchiq shahar prokuraturasi tergovchisi Nurmatov tomonidan yuzlashtirish chog'ida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi talablari qo'pol ravishda buzilgan holda amalga oshirildi. Toki yuzlashtirayotgan shaxslarni ko'rsatuvlari ayblov uchun moslashtirilgan holda yozib borildi. Bu holatlar bo'yicha men tomonimdan va mening himoyam ostida tomonidan keltirilgan e'tirozlarga qaramasdan tergovchi o'z bilganidan qolmadi. Shu bilan bir qatorda yuzlashtirishlar oralig'ida men tashqariga o'z zaruratim va ehtiyojim uchun chiqqan chog'imda himoyam ostidagi yo'ldoshimga tergovchi Nurmatov, men sizni ayblaganman, ayblamoqdaman va ayblayman va sizning aybligingizni isbotlab beraman degan popisalarni, ya'ni psixologik ta'sirlarni amalga oshirganligi tergov harakatlari amalga oshirilgach ma'lum bo'ldi. Shu tufayli himoyam ostidagi tomonidan dastlabki tergov harakatlari bo'yicha o'z e'tirozlarini yozma ravishda yozib berish haqida men tomonidan iltimos qilingach va ular yozib berdilar. Shu sababli takrordan 3-chi marotaba O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori nomiga tergov harakatlarini Chirchiq shahar va Toshkent viloyati prokuraturasi organlari tomonidan amalga oshirilishiga rad keltirganligimizga qaramasdan 1-chi radiyamizga O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi tomonidan 30 sentyabr sanasidan javob olinib, ushbu javob xatida rad keltirish uchun asoslar yetarli emasligi haqida ko'rsatilgan bo'lsa, 2-chi marotaba berilgan radiyamizga Jinoyat protsessual kodeksi talablariga asosan 80-chi modda tartibida, ya'ni tuman yoki viloyat prokuraturasi tomonidan tergov harakatlarini amalga oshirish bo'yicha rad keltirilgan taqdirda yuqori turuvchi prokuror, ya'ni bosh prokuratura tomonidan xabar berilishi va ko'rib chiqishi belgilangan bo'lsa-da, qat'iy javob xatini ming afsuski Chirchiq shahar prokurori tomonidan imzolangan holda olayotganligimiz ajablanarli hol. Yuzlashtirish chog'ida amalga oshirilgan noqonuniy harakatlar bo'yicha dastlabki tergov organi tergovchisi Nurmatov tomonidan o'z radiyamizni keltirib, takroran 3-chi marotaba qo'shimcha tarzda bosh prokuror nomiga o'z radiyamizni keltirmoqdamiz va dastlabki tergov harakatlarini bosh prokuratura tomonidan amalga oshirishini so'rab qolamiz. Bizning so'zimizning bir kada isboti sifatida tergovchi Nurmatov tomonidan barcha yuzlashtirish harakatlari Jinoyat protsessual kodeksining 95-chi moddasi tartibida tasvirga olingan va ushbu video tasvirlar jinoyat ishiga tikilishi lozim. Barcha ish hujjatlarini va tasvirga olingan yuzlashtirish harakatlarini ko'rib chiqqan yuqori turuvchi prokuratura organi bizni nechog'lik tergov organi xolisligi va beg'arazligiga asosli shubhalarimiz mavjud ekanligiga ishonch hosil qiladi degan umiddamiz.